Odamlar tomonidan biror bir ishni mohirlik bilan bajarilishi va maromiga yetkazilib ishlanishi insonning san'atkorlik darajasini bildiradi. Shu boisdan ham rassom, haykaltarosh, me'mor, kulol, bastakor, yozuvchi va boshqa ijodkorlar yaratgan asarlarni san'at asari deymiz. San'at qaysi ko'rinishda bo'lmasin, kishilarning his-tuyg'ulari va ruhiyatiga ta'sir etuvchi vosita sifatida namoyon bo'ladi. Har bir ijodkor o'z-o'zicha izlanadi va mehnat qiladi. Ana shuning uchun ham san'at o'ziga xos turlarga ega. Rassomlik san'ati ham qadimiy san'at turlaridan biri hisoblanadi. Uyg'onish davrining buyuk rassomi Leonardo da Vinci tabiat yaratgan shakllarining barcha sifatlarga o'z san'ating bilan taqlid qilishda ustasi farang bo'lmasang, yaxshi musavvir bo'lmog'ing dargumon degan edi. Rassomchilik bu qo'shiq degan so'z. Misol shoir agar she'r yozsa, rassom moy bo'yoq bilan qalam bilan o'z she'rini aytadi, qog'ozga tushiradi. Hayotni tasvirlash emas, hayotdan taassurot olib hayotga bo'lgan o'z munosabatini bildirish. Haqiqiy rassomni vazifasi shu. Rassomni fotoapparatga o'xshab rasmni bor narsani ko'chirib holstga tasvirlash emas. Undan yuqoriroq bir maqsad qo'yiladi rassomni oldida. Sani hayotga bo'lgan go'zallikka bo'lgan munosabating qanaqa? O'z fikrlaring qanaqa? Sen tomoshabinga nima demoqchisan? Degan fikrlarimni ham ijodkor ijod qiladi. Ta'siri san'at ta'sirlarda o'z davrini ta'sirlaydi, ya'ni o'z davrini ta'siri san'at asarlariga qarab baholanadi. Masalan, qaysi bir davr rassomiga qaramayin, o'sha davr to'g'risida xulosa qilasiz. O'sha davr ma'naviy ehtiyojlari, chunki ma'naviy ehtiyojga qarab asar yaratiladi. O'z davrini uslublari ta'siri san'at, masalan, impressionizm deyizmi, yoki mana biz yoshligimizda o'tgan sotsrealizm deyiladimi, hammasida o'sha jamiyat ehtiyojlari to'liq aksini topadi. Rassom bo'lib shakllanishda ijodkorga to'liq ta'lim saboqlarini olish shart. Chunki bu mahorat. Mahoratda san'at asari namoyon bo'ladi. Hamma ham asar yaratishga harakat qiladi. Kimlardadir bu narsa oddiy ta'sir bo'lib qolsa, kimlarda asar darajasiga ko'tariladi. Tasviriy san'at kinoda ham, teatrda ham hammasining talabi bir xil. Agar shu talabga to'g'ri javob bera olsang, san kino rassomi yoki teatr rassomi yoki bo'lmasa maqolam sohibi bo'lib yurasan. Lekin rassom deganda bu Alloh taolodan yuborilgan kasb. Allohning ismlaridan bittasi ham musavvir. Musavvir degani yaratuvchi degani. Yaratuvchi deganda rassom kinoda ishlaydimi, maqolamda ijod qiladimi, teatrda dekoratsiya qiladimi? Bu narsaning hammasi san'atning go'zalligi. Chunki san shuni oxirigacha, ildizigacha tatib ko'rmasang, ijod qila olmaysan. Yurtimizning buyuk va zabardast san'atkori Kamoliddin Bekzod o'zining takrorlanmas ijodi, go'zal san'ati va ajoyib mahorati bilan nafaqat sharq xalqlari madaniyati tarixida o'chmas iz qoldirgan, balki jahon tamadduni xazinasini o'zining ajoyib, qimmatbaho durdonalari bilan boyitgan, butun dunyo sivilizatsiyasi tarixida salmoqli o'rin olgan shaxs edi. U tarixiy mavzularda o'nlab asarlar yaratish bilan birga o'zi bevosita muloqotda bo'lgan, muruvvat ko'rgan maslakdoshlari, zamondoshlarining suratlarini chizib, tasviriy san'atimiz tarixiga portret janrini olib kirgan. Kamoliddin Behzod o'sha davrda portret janrining boshlovchisi va mohir ustasi bo'lgan. Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy, Abdulloh Xotifi, Sultan Husayn Bayqaro, Shayboniy xon kabi tarixiy shaxslarning portreti Behzod mo'yqalami tufayligina bizgacha yetib kelgan. Zamonlar osha yurtimizda turli ta'lim dargohlarida minglab rassomlar Kamoliddin Behzodning izdoshlari yetishib chiqdi. Bu borada shahrimizda joylashgan Bimkov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan rassomchilik maktabining o'rni beqiyosdir.
Hozirda ushbu o'quv maskaniga asos solinganiga 100 yildan oshdi. Binkov ilgari Beshyog'ochda joylashgan edi bo'lim yurti. U yerda eski o'sha klassik an'analarda bunyod etilgan binolar, haligi koridorlari bilan, zali bilan, u yerdagi haligi haykallar, masalan Michelangelo'ning haykallaridan nusxa va boshqa antik davr haykallari Venera Milovskaya bizga qanaqadir ilhom berardi-da. Binkov Beshyog'och maydonini o'ng qanotida joylashgan va o'qituvchilar malaka oshirish hududida joylashgandi. Bu paytda trolleybus harakatlanardi. O'zimizni etyudniklar bilan uch oyoqli mudoq qo'yganda qiladigan etyudniklar bilan yelkamizga osib borardik. Trolleybus ostonovkasidan keyin ma'lum muddat piyoda yurish kerak edi va o'sha binoning orqasiga kirish kerak edi. O'sha binoning orqasida darvozadan o'tganingizdan keyin umumiy ta'lim fanlari o'quv korpusi undan keyin mutaxassislik korpuslari boshlanardi. Xuddi shu Binkov bilim yurti bilan yonma-yon san'at maktabi joylashgandi. U san'at maktabi ham rassomda tayyorlardi, parallel tarzda. Yonma-yon bo'lganligi uchun qiziqishlar boshqacha edi deb, hattoki musobaqa deyish mumkin. Chunki ularni bitqizganlardan ko'plari ham Moskva, Leningrad o'quv yurtlariga borishdi, o'qishga kirishdi. Ya'ni ijodiy muhit samarasiga, chunki u yerda musiqa san'ati ham bor edi, u maktabda tasviriy san'at ham bor edi. Madaniy muhit bo'lgan, haykallar joylashgan zalda ko'rgazmalar o'tkazilardi. O'shanda esimda bor, menga qanaqadir rag'bat bag'ishlagan Jalol Darbekov ko'rgazma bo'lgan. Bo'lmasam, Binkovni studenti juda ko'p ishlardi, qiziqarli ishlar qilardi. Shunaqa musobaqa muhitida biz shakllandik. O'tgan asr boshlarida Toshkentda Turkiston madaniyati va san'atini shakllantirish haqida qayg'urgan mahalliy ziyolilarning tashabbusini Rossiyadan kelgan bir guruh rassomlar qizg'in qo'llab-quvvatladilar. Shundan so'ng 1919-yili 16-fevral kuni Toshkentda Turkiston rassomlik o'quv yurtini tashkil etish taklifi ko'rib chiqildi. Oradan bir oy muddat o'tib, 14-mart kuni bu yangi o'quv yurtida ta'lim olishni istovchilar ro'yxatga olina boshlandi. Shu yili 15-aprelda esa Turkiston o'lkasi xalq rassomlik maktabining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Aytish joizki, ushbu ta'lim dargohi tarixda tasviriy va amaliy bezak san'ati bo'yicha mutaxassislar, teatr uchun texnik mutaxassislar hamda rassom o'qituvchilar tayyorlaydigan o'quv yurti bo'lgan. Bu bilim yurti o'sha davrda xalq orasida o'zbek rassomchilik bilim yurti deb atalardi. 1949-yilda o'sha davrdagi Binkov nomidagi Samarqand rassomlik bilim yurti va Toshkent rassomlik texnikumi birlashtirilib, Toshkentda Pavel Petrovich Binkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurti tashkil qilindi. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, 19-asr oxirlari, 20-asr boshlarida rassomlar O'rta Osiyo san'atiga, O'rta Osiyo tabiatiga qiziqish boshlagan. 1919-yilda Samarqand shahrida bir qator ziyolilar, rassom ziyolilar rassomlik maktabini ochishi boshlashgan. Shu munosabat bilan ular shu sohaga qiziqqan, shu sohani rivojlantirishga harakat qilgan Pavel Petrovich Binkov, Bure, shunga o'xshagan ziyolilar, rassomlar Samarqand shahrida maktabni tashkil etishgan. Undan keyin Toshkent shahrida rassomlik bilim yurti tashkil bo'lgan 19-yilda 1949-yilda Pavel Petrovich Binkov vafotidan keyin ikkita Samarqand bilim yurti hamda Toshkent shahridagi rassomlik bilim yurtini qo'shish asnosida Pavel Petrovich nomidagi Toshkent rassomlik bilim yurti deb tashkil etilgan.
hukumatning qarori bilan 1962-63 yillarda rassomlik bilim yurtiga yangi bino ajratish bo'yicha qaror qabul qilingan. Mana shu hozirgi ko'rib turgan binoylar 1989 yilda qurib topshirilgan. Bugungi kungacha o'sha faoliyat yurib kelyapti Toshkentning qoq markazidagi bino hisoblanadi. Sadir Abdullayev, Bahodir Jalolov, Javlon Umarbekov, Akmal Nuriddinov boshqa shunga o'xshagan rassomlarimiz bilim yurtini bitiruvchilari hisoblanadi. Hozirgi kunda ham bu bilim yurtini bitiruvchilari bu o'zini ijodi bilan, o'zini samarali mehnati bilan nafaqat O'zbekiston Respublikasida, butun dunyoda o'zini nufuzi bilan, dovrug'i bilan mehnat qilib kelyapti. O'zbekistonning 20-asr tasviriy san'ati xazinasiga munosib hissa qo'shgan Pavel Petrovich Binkov aslida kim edi? 1927 yılda ilk bor O'zbekistonga kelgan rassom Pavel Binkov Xiva, Buxoro va Samarqand shaharlarini ko'rib, men Neapol va Sorrento, Rim va Madrid, Italiya yashil bo'g'ozlari va Ispaniyaning quyoshli tog'larini ko'rdim. Lekin hech qayerda O'zbekistondagidek go'zal tabiatni uchratmadim degan edi. Binkov 1929 yılda Samarqandga ko'chib keladi va bir umr ushbu shaharda yashab ijod qiladi. Yarim asr yashab, butun Yevropani aylanib, Peterburgda o'qib, Qozon badiiy bilim yurtida 20 yil faoliyat yuritib, har doim ijodga undaydigan, fikran va zikran qalbiga ozuqa beradigan o'lkani ilk bor uchratganini qayta-qayta ta'kidlab, O'zbekistonda salgam 20 yillik ijodiy faoliyati davomida shoh asarlar yaratdi. Pavel Petrovich Binkov 1879 yilda Qozon shahrida tug'ilgan. O'zining eng yaqin do'sti Nikolay Feshin bilan birga o'qigan. U taniqli rassom, taniqli o'sha paytda ziyoli rassomlardan biriga bo'lgan. Rossiya Badiiy akademiyasi qoshidagi oliy rassomlik bilim yurtida Zakman, Miyasayedov, Kardovskiy, Reperlar qo'lida tahsil olgan. Fransiya, Ispaniya kabi Yevropa davlatlari, keyinchalik esa Parijdagi mashhur Julien maktabida o'z mahoratini oshirgan yetik rassom edi. Uning do'sti Buxoroga kelishiga sababchi bo'lgan. Qozonlik vrach professor Abubakir Teregulovning kutubxonasidagi Turkistonga oid adabiyotlar va professorning Buxorodan kelgan qarindoshlarining taklifiga sabab bo'ladi. O'rta Osiyoga kelganida bizning o'lkamizni, ya'ni Turkiston o'lkasini, O'zbekiston o'lkasini tabiatiga, quyoshli o'lkasiga, quyosh chiqishiga, umuman ranglariga haqiqatan ham bu mahliyo bo'lib qoladi. Bunday o'lka borligini ko'rgandan keyin tabiatimizni, binolarimizni ko'rib, ikkinchi vatanim deb qabul qilgandan keyin shu yerda butun umr yashab qolishga ahd qiladi. Keyin o'sha yerda shogirdlar tayyorlab, birgalashib taniqli rassomlar bilan Samarqand shahridagi maktabda tahsil berishni boshlaydi. O'zini faoliyati mobaynida Samarqanddagi manzaralar, O'rta Osiyodagi Xivani manzaralari, Toshkent shahridagi manzaralar, butun hozirgi san'at muzeylarimizda saqlanib kelayotgan sara-sara asarlarni yaratgan. Jahon san'ati tajribalari va bilimini chuqur egallagan Binkov, ilmini nafaqat o'z ijodida, balki pedagog sifatida ham ko'plab iste'dodli ijodkorlarni, bir necha o'nlab xalq rassomlarini, san'at arboblarini tarbiyalab, voyaga yetkazdi. Abdulhaq Abdullayev, Malik Nabiyev, Lutfulla Abdullayev, Rashid Timurov, Rahim Ahmedov, Eduard Qalandarov, Ro'zi Choriyev, Ne'mat Qo'ziboyev va boshqa yuzlab rassomlarning ijodiy tarjimai holi Binkov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan rassomlik maktabi tarixi bilan chambarchas bog'liqdir. Tanilgan rassomlarning bari Binkov maktabi bitiruvchilari hisoblanadi. Bugungi kundagi faoliyat olib borayotgan o'zini maktabi, o'zini xos uslubini yaratgan har bitta rassom albatta Binkov maktabini bitirib, keyin katta arenalarga, katta sahnalarga, katta ko'rgazmalar zallariga dunyo miqyosida o'zini o'rniga ega bo'lgan rassomlarimiz hammasi Binkov maktabini bitiruvchilari, Binkov maktabini o'quvchilari hisoblanadi. Binkov juda mashhur joy edi. Bu yerga boshqa davlatlardan kelib o'qirdi. Biz o'qiganimizda 4 yillik bo'lgan.
maktabda ciddiyligi ve kuchli domlalarimdan ajralib turardi Binkov. O'shaning uchun boshqa joyga borib o'qisa ham bo'lardi. Lekin ko'p odamlar Binkovga kelardi. Nimaga desanglar, darajasi juda baland edi. Hozir Binkovga mana 100 yil bo'layapti. 100 yil bu katta bayram, katta yubiley. Bu yerda ulug' rassomlar o'qigan, tugatgan va butun dunyoga tarqab ketgan. Chet ellardan mana rassomlarni eshitsangiz, bir xillari Toshkentda o'qigan bo'lsa, albatta Binkovda o'qigan. Keyin Binkov o'quv yurtini shu darajasi shunday ediki, bu yerda 4 yil o'qib, rassom bemalol professional darajaga yetib, bemalol ijod qilib ketsa bo'ladigan darajada edi. Bu yoqqa kelganimizda shu 18-19 yoshda edik. Bolalik davri bar, baxtli davr. Endi birinchi san'atga bo'lgan ko'zimizni ochib bergan o'sha joy. O'sha san'at deganda biz katta san'at olamini ko'zda tutamiz. O'sha olamga kirib borishga shu yerdagi domlalar hammasi bizga yordamchi bo'lgan. Fidoi domlalar, katta-katta insonlar ishlagan, ulug' insonlar ishlagan. Shulardan ko'p narsa olganmiz. Men endi o'qiganimga hozir 40 yildan oshgan, 45 yil bo'lib ketyapti o'qiganimga. Albatta ko'p narsa o'zgardi. Lekin baribir shu muassasa o'z darajasini saqlab qolyapti. Bu yerdagi mana yuzlab o'qigan o'quvchilarni ko'rib men xursand bo'laman. Institutda men o'zim dars beraman. Bir nechta yaxshi o'quvchilarim bu yerda dars beradi. Bular bu yerga kelib domlalik qilyapti. Demak, ustoz shogird maktabi ham shakllanib turibdi. O'shani saqlanib qolgan desak ham bo'ladi. Binkovga kelishimiz sabablardan bittasi biz 1959-yil 10-sinfni bitirdik. Ota-onam o'qituvchilik bo'lganligi uchun meni ko'proq vrach bo'lishga undashgan. Shuning uchun 59-yil kelib tasbiyga imtihon topshirganmiz. Ikkita imtihon topshirgandan keyin menga bu soha umuman yod qilingan. Uchinchi imtihonga kirmasdan uyga borib ikki oldim. Dadam ishonmagan. Sen kim bolasan dedi, ben dedim, rassom bolaman. Sen endi qishloqda ota-ona uchun bu kasb umuman begona. İyunda Toshkentga keldim. Kelib dokument topshirganim Bengovga 5 og'ozda unda. Kirsam dokumentni qabul qilishmadi. Xafa bo'lib chiqib kelibsam bir ajoyib o'tirishi bordi, keltiring, azikronis degan. Ha o'g'lim, nima bo'ldi? Men dokumentni qabul qilishmadim. Qani ko'rsat ishingni. Ish shuna ko'rdi, yurin. Kirib ko'rganimdan keyin sizga bu bolani dokumentdan qabul qilaman. Xursand bo'lib dokumentni topib, imtihon topshirdik, taqdir ekan, Bengovga talaba bo'lib o'sha kirib qoldi. O'qishni bitirdik, zashta qildik. A'lo baho bilan Alekvanch Apotin. Qayga borasan? Men bu yerga boraman desam, u baland dor, osilma, kira olmaysan. Keyin bilsam, u institutda bironta o'zbek umuman topshirib o'qimagan ekan. Men kiraman dedim. Qattiq turib aytdim. Bordim. Talda taqozis bilan shuningizga talaba bo'ldik. Odam yoshligidan kimda o'qishi, qanday o'qishi, nima bo'lishini aniq maqsad qo'ysa, Alloh taolo yo'l ochib beradi. Shuning qilib men kino rassom bo'lib qoldim. 8-chi klassni bitirganimdan keyin Benkov nomidagi bilim yurtiga o'qishga kirdim. O'shanda naqqoshlik bo'limiga kirdim. U yerda juda katta ustalar naqqoshlikdan dars berishardi. U Yoqubjon ota Rauhov juda yoshlari katta edi. Toyir aka To'xtaxo'jayev, Jalol aka Hakimovlar dars berishardi. Toyir aka To'xtaxo'jayev gruppalarida naqqoshlik sirlarini o'rgandim. U paytda G'ofir aka Abdurahmonov uchilishin direktori edilar. O'sha paytda kirdimda G'ofir akadan iltimos qildim. G'ofir aka mana shu tasviriy san'at bo'limiga o'tkazsa
şu kızıkıp kaldım rasım çizişken sen çizişi şöttüyem organasan leken sen hunarmand bulup çıkasan bu da. Uzbeyli Hamas şu bölümde okuydu. Kegin uttu Uzbeyli yoktu. Kapıraka düşündürüşke hareket kıldılar. Bana Kaysarlı ekip durvaldım. Ut kızış. Bir amalla ut kızayın dıp turganımdan iken ki kapıraka metrili mayla dediler. Sana ut kızamandır. Lekin okuyamayı keçin hayda varamadılar. Bu davrda tasviriy san'atga qiziqish juda kuchli bo'lgan. Chunki bu davr talabi bo'lgan tasviriy san'at. O'sha davrda ko'plab rassomlar ta'lim dargohiga kirishga harakat qilishgan. Endi to'g'ri tasviriy san'at ta'limi faqat rassomlik emas. To'g'roq rassomlik uni turli jabhalari. Masalan, teatr rassomi yoki haykaltaroshlik tasviriy san'ati barcha turlari bo'yicha shu yerda ta'lim berilgan. Shular qatori men ham dastgohlik rang tasvirga o'qishga kirdim va eng yaxshi davr desam bo'ladi men o'qigan yilda. Chunki bu davrda Jalol Umarbekov kursdoshlarim, Hayrat Boymatov, Aziza Mamatova hammalari meni kursdoshlarim bo'lgan. Ketma-ket Bahodir Jalolov singari rassomlar yetishib chiqdi. Hammalari yaxshi ustozlarda ta'lim olishgan. Benkov ta'lim bilim yurti 5 yil ta'lim berardi. Xuddi institutga o'xshab. Mukammal egalladik desak bo'ladi bu yerda ta'lim saboqlarini. Shimbala filmida men bosh rassom bo'lganman. 1 yil 2 oy umumiy kino ekranga chiqquncha ketgan vaqt. Shunda biz Toshkentda qoldik. Siyomgan. Kendi babamda olduk, İspara'da olduk, Ancan'da olduk. Şu dönemde Ancan'daki pazar hopşu plan oldu. Lekin karusel kısmı Uzbekistan meydanında dekorasyon kuruluyor. Bu şey ben kurgen dekorasyon. İki gün Yakup Ahmet'in Gülçehra'nın Tanrıhan'da uçuruşu uyan dekorasyon. Endi birinchi tarixiy kinoga dekoratsiyalar yarashdi. Men qiynalganim yo'q. Bugungacha O'zbekfilm mahsulot tarixi shunbala televizorlar ekranidan tushmaydi. Undan tashqari 9ta chet el bilan kino ishladi. Ular bittasi Suhayl Benbarka Marokkalik filmi Üç Kralı'nın uğruşu, üç seri. Beş serili, o günün barabanı dedi. Sakı serili filmde. Üç yıl Marokko ile bir gayete işledik. Tahir Sabir ile Tacikistan'da Şahrizade'nin okulaki filmlerini işledik. Eğer menge yana kandı kasıplarınızı zengirtinizse, ben fakat kuzumu kasıplarınızı çünkü bana 33 yıl dönemde 50'den artık kino filmlerde başarı son bu işler. Bu da gün şükür. Obro toptum. Dünya gördüm. Bugün Binkov nomidagi rassomlik maktabiga tashrif buyurar ekansiz, bu yerdagi ijodiy muhit sizni o'ziga rom etadi. Har qanday iqtidor hamda iste'dod egasi shunchaki shakllanib qolmaydi. San'atning qaysi turida ijod qilmasin, uning kamol topishida istidodini yuziga chiqishida ustozning o'rni beqiyos. Ayni damda ham ushbu maskanda bir necha yuzlab istidodli yoshlar tajribali ustozlardan ta'lim olib kelmoqda. Hozirgi kunda 1.5 mingdan ortiq talaba tahsil oladi. 13 xil mutaxassislik tayyorlaymiz, ixtisoslik tayyorlaymiz. Ixtisosliklardan dastgohli rang tasvir mutaxassisligi, mahobatli rang tasvir rassomi, teatr butafori, teatr grimyori rassomi, teatr sahna bezagi rang tasvir rassomi, amaliy san'at yo'nalishlaridan badiiy kulolchilik, badiiy naqqoshlik, badiiy yog'och o'ymakorlik mutaxassisliklari, teatr liboslari san'ati rassomi, grafika rassomimiz, haykaltaroshlik rassomi kabi mutaxassisliklar tayyorlab kelinadi. Ustozlar faoliyatiga keladigan bo'lsak,
akademiklarımız Anvar Mamajonov, Eltanagan grafik rassomimiz, O'zbekiston gerbi muallifi Anvar Olimjonovich Mamajonov dars beradilar. Lekin Ibragimov akademiklarimizdan Jamol Usmonov san'at arboblarimizdan, taniqli rassomlarimizdan Baxtiyor Mahkamov, Tulqin Zokirov, Abdusamad Saidberdiyev, Husan Aminov, shu kabi Igor Nikolayevich Shin, shu kabi ko'p rassomlarimiz bugungi kunda faoliyat yuritib, o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Buyoqqa kelishimga san'atga bo'lgan qiziqishim sababchi bo'lgan. Oldin rassomchilikka qiziqqanman, rasmlar chiza boshlaganman. Keyin oyim bu qiziqishimni ko'rib, meni qo'shimcha to'garaklarga bermoqchi bo'lganlar, borganman va u yerda menga shu o'qishga kirishni tavsiya qilishgan. Shundan keyin bu o'qishga kelib, oldin ko'rganman qanaqa yo'nalishlar borligini, menga libos yo'nalishi yoqqanligi uchun shu yerga kirishga qaror qilganman. Keyin imtihon topshirganman. Imtihondan o'z kuchim bilan yuqori ballar bilan o'tib, libos yo'nalishiga kirganman. Bu yerda biza liboslarni etapma-etap tarixiy, milliy liboslarni o'rganamiz. Oldin oddiyrog'ini, keyin bo'lsa qiyinlashib, milliy har xil davlatlarning liboslarini tika boshlaymiz. Albatta, birinchi o'rinda bu liboslarni tikishimizga bizga ustozlarimiz, keyin ota-onalarimiz yordam berishadi. Asosan bizning yo'nalishimiz tarixiy libos bo'lgani uchun biz tarixga ko'proq murojaat qilamiz. Tarixiy har xil Yevropa yoki o'zimizning milliy liboslarni tikib, uni har xil san'at haftaliklarida ishtirok etamiz va yaxshi yutuqlarga erishamiz. Binkov oddiy maktablardan farq qiladi. Mutaxassislik darslarimiz bor. Buning uchun alohida kunlar ajratilgan. Nimasi bilan farq qiladi? Ya'ni qiziqarli, oddiy maktablarga o'xshab o'qiymiz umumta'limni ham, lekin o'zimizni qiziqqan soha bo'yicha ketamiz. O'zimizga yoqadi bu juda ham. Keyin biz harakat qilamizki, ishlarimiz yaxshi chiqishiga, ko'plab tanlovlarda ishtirok etib, shu yurtimizga, o'zimizning davlatimizga yaxshi yutuqlarni olib kelishga. Bu yerdagi ijodiy muhit meni fikrimni juda ham katta o'zgartirdi. Chunki inson yashash muhitlarini, o'qish joylarini o'zgartirib tursa, har xil odamlar bo'ladi. Dunyo qarashi o'zgaradi, fikrlari o'zgaradi. Bu yerga kelib, dunyo qarashlarim juda ham o'zgardi, fikrlarim ham. Do'stlar orttirdim, o'qituvchilar ham juda ham malakali o'qituvchilar. Binkov juda ham ajoyib maktab. Men bu yerga kelib, Binkovning talabasi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Kelajakda yaxshi dizayner bo'lib, ko'rgazmalarda qatnashib, Binkovning nomini ham, O'zbekistonimizning nomini ham butun dunyoga tanishtirmoqchiman va o'qituvchilarimni ham yuzini yorug' qilmoqchiman. Binkov maktabini bitiruvchilari Zulfiya xonim davlat mukofotiga sazovor bo'lgan bitiruvchilarimizdan Mart o'g'lon davlat mukofotiga sazovor bo'lgan o'quvchilarimiz bor. Bunaqa xalqaro ko'rgazmalar, xalqaro festivallar, xalqaro ko'rik tanlovlarida har yili 20 nafar, 30 nafarga yaqin o'quvchilarimiz tanlov g'oliblari, ishtirokchilari bo'lib, bugungi kunda Binkov nomini butun dunyoga tarqib qilib kelmoqda. Ya'ni Binkov maktabining nomini O'zbekistondagi bugungi kundagi eng nufuzli tasviriy san'at dargohini nomini butun dunyoga tarqib qilib kelmoqda. O'zining 100 yillik faoliyati davomida Binkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurti Markaziy Osiyoda tasviriy va amaliy san'atning beshigi vazifasini o'tab keldi. Markaziy Osiyo davlatlarining qariyb barcha tasviriy va amaliy san'at ustalari, rassomlarning ijodi ushbu bilim yurti bilan uzviy bog'langan. Respublika rassomlik bilim yurti osonlik bilan paydo bo'lgani yo'q. Bu juda uzoq qiyinchilik va mashaqqatlar, quvonch va tashvishlar hamda yutuq va muammolarga to'la izlanishlar orqali bosib o'tilgan bir asrlik mashaqqatli yo'l mevasidir. 100 yildan buyon ushbu dargohda ta'lim olgan o'quvchilar hozirda xalq rassomlari, san'at arboblari bo'lib yetishgan va yana uzoq yillar bu ta'lim maskani iste'dodlarni kashf qilishda, ulg'aytirishda, ularni jahonga tanilishida zamonlar osha o'zining hissasini qo'shib kelaveradi.